Siz tadbirkormisiz? O'z faoliyatingizni kengaytirishni va turizm sohasida qulay fursatni izlayapsizmi? Unda sizga ajoyib imkoniyat taqdim etiladi. Samarqand shahri sayyohlik biznesi bilan shug'ullanuvchilar uchun yirik bozor hisoblanadi. Qadimiy va Navqiron shahar markazidagi Afrosiyob Palace mehmonxonasining mulkiy majmuasi ochiq va shaffof mexanizmlar asosida sotuvga qo'yildi. Endilikda E-ijro auksion elektron savdo maydonchasi orqali ommaviy savdolarda qatnashib, Afrosiyob Palace mehmonxonasining mulkiy majmuasini sotib olishingiz mumkin. Mehmonxona shahar markazidagi tarixiy qadamjolarga qulay hududda joylashgan. Jumladan Bibixonim masjidiga 15 daqiqada piyoda borish mumkin. Go'r Amir maqbarasi va Amir Temur xiyoboni mehmonxona ro'parasida joylashgan. Registon maydoni esa mehmonxonadan 400 metrlik uzoqlikda. Mazkur majmua bozor narxlarida baholangan bo'lib, 27 milliard 432 million 946 ming 350 so'mni tashkil etadi. Batafsil ma'lumotni Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Samarqand viloyati hududiy boshqarmasining 66 233 73 54 97 579 7008 telefon raqami. Shuningdek, quyidagi saytlar orqali olishingiz mumkin. Shoshiling, savdolarda qatnashib shahar markazidagi yirik mehmonxona mulkdoriga aylaning.